qoladigan sababi hali biror marta O'zbekistonda blogerlarga bu darajadagi yuksak e'tibor berilmagan. Hamma, nafaqat ijtimoiy, balkim siyosiy, ta'lim, hamma sohada blogerlarga keng imkoniyat berilyapti. Nafaqat o'zimizga, mana hozir yuzlab blogerlar bilan suhbatlashib turibmiz. Ularning ta'sirati juda ham yuqori va o'ylaymanki, buni barchasi sizning hissingiz juda ham yuqori. Biz faqat mana shu do'stlarimizni, xorijiy do'stlarimizni va mahalliy blogerlar nomidan sizga kattakon minnatdorchilik izhor qilaman. Qabul qilsangiz juda ham xursand bo'lardim.